Ming biloqliklar bilish kerak bo'lgan, lekin hali xabar bo'lmagan Rizobaydagi eng zo'r 3 ta mahsulot qaysi aka? Xo'p. Hozirgi kunda asosan mana bunday konteynerdan tayyorlangan mahsulotlarimiz bor. Bularning qulayligi profillarga nisbatan anchagina arzon chiqadi va mana bunday laygalarimiz anchagina baquvvat chiqadi. Bundan tashqari buni pollari ham bor. Pollari 10 yildan oshiq bemalol xizmat qiladi. Va yana ikkinchisi mana bunday konteynerdan tayyorlangan firmalarimiz bor. Bularni asosan mana bunday perigonlarimizga ishlatishadi. Bular 6-7 metrgacha bemalol ustunsiz qo'yilsa bo'ladi. Va yana uchinchisi mana bunday Euro zaborlarimiz bor. Bularda har xil turdagi va har xil rangdagilari bor. Xo'p, bular asosan qo'rg'onlar uchun ishlatiladi. Oddiy setkadan anchagina mustahkam chiqadi. Manzilimiz Namangan Mingbuloq. Bizda barcha qurilish mahsulotlarimiz bor. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.